Do'stlar, sizlar bilan men Carter Minecraft va Mr. Kron do'stlar. Va yana bitta yangi mehmonimiz bor. U ham bo'lsa Dream. Hammaga salom, sizlar bilan men Dream. Bugungi videomizda cheksiz aslahalari bor. Bugun Minecraft tez yutamiz. Albatta do'stlar, qani bo'lmasam mana bu yerda mana o'zini sandig'i bor. Ichida esa bizni cheksizlik aslahalari kutib qoladi. Bularning hammasini olamiz. Agar sizga bu mod kerak bo'lsa, buni Telegram kanalimda topishingiz mumkin. Telegram kanalim esa kommentariya va video описаниясida bo'ladi. O'tib obuna bo'lib qo'yinglar. Albatta do'stlar, biz yaqinda birlikda bo'lishimiz kerak. To'g'ri. Qani ko'ramiz do'stlar, qanday turar ekan ustimizga. Oh. Xo'p do'stlar. Bir. Xo'p do'stlar, qiziqarli damlar. Va mana do'stlar, ko'rib turganingizdek cheksizlik aslahalari. Qani ketdik, qani hamma narsasini sinab ko'ramiz do'stlar. Yo do'stlar, kim qora tuynuk otdi? Yordam! Ey, Qora tuynukni kim otdi? Qo'lni chiqib ketib qoldi. O'zim chestimni o'zimga berdi. Kim oldi, Mr. Crown? Men hamma narsalarni yo'qoldim. Men oldimda hamma narsani, men olyapman hamma narsangni. There's a Dream. Nima qilganing bu? Qo'limdan chiqib ketib qoldi. Golden Apple Ey, yomon creeper, dedi. Qoch. O'lmaymiz biz. Ha, men o'lishim mumkin. Albatta. Mr. Crown, mana sening narsalaringni hozir tashlab beraman. Mana, ola qol. Lekin rostdan baland tezak ekan. Bitta, ikkita, bitta Bo'ldi, latakka bilan Mr. Crown. Meniki emas. 60 Mayli, o'zingda qolaversin. Bitta qora tuynuk bo'lsa, qora tuynugim yo'q. Mana menda ekan. Dezir, endi ehtiyot bo'lib o'yna. Ha, mana lapatkasi ham. Do'stlar, endi bizga lava kerak. Sababi endi artga o'tishimiz kerak. Qani bo'lmasam ketdik do'stlar. Yo do'stlar, menga bir qancha effektlar berdi. Menga ham. Qani do'stlar, cheksizlik boltasini sinab ko'ramiz. Yo do'stlar, bitta daraxtni bittada yo'q qildi. Voy, yo. Lapatkani. Juda ham tez. Bo'ldi, Mr. Crown, Deza, Dream, bo'ldi qilinglar. Ketdi, tosh Men sindirib effekt ko'rish kerak. bermadi-yu. Oh, toshni boshini sindirar ekan. Qani qilishni sinab ko'ramiz do'stlar. Boltani sinayman. Yo do'stlar. Meni U ham bitta boltani to'ldiradi. sindirganim yo'q hali. Bolta hech bola qilmadi-yu. Nima qilmadi? Yo'qmi, yo'q. Yo'q. Endi ishladimi? Daraxtni bittada sindirib tashladi. Yo'qmi, yo'q. Do'stlar, qani endi konga olg'a, biz kon topishimiz kerak. Yo'q, qara. Ketdik. Yo'q. Bittada sindirib tashladi ekan. Albatta. Orqamizdan qanotlar chiqyapti. Qanotlar hech balo qilmaydi. Shunchaki sekin tushishga. Ya'ni endi Lekin effektlar chiroyli berdi. ekan. Endi ham tezlik, tezlikka gap bo'lishi mumkin emas. Ey, g'or. Nega effektlar berilmay qoldi? Sakrash kerak Tezlasang, ekan. Effekt berar ekan, faqat tezlashganda. Kim bu yerga tushdi o'zi? Hamma. Nega tushdinglar? Men yo'lni ko'rmay qolibman. Kirka bor bizda, nima tashvish? U faqat qumni sindirib. Hay, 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 sal sekinroq. O'yinda biroz qatishlar bo'ladi. Vo, do'stlar, mana effektlar qaytdi. O'yinga e'tibor bermaysizlar, mod kuchliligi uchun o'yin biroz qotyapti. Mana bu yerda nima bor desam, kuchuk bor ekan. Qora kuchuk. Endi esa qochamiz. Yashab qolish kerak bu bechora ham. Menga bloklar vash ko'payib ketdi. Yo, do'stlar. Qanchalik uzoqqa sakrashimni ko'ringlar. Bizga kon kerak, shuning uchun qani olg'a do'stlar. Qayerga ketding? Men shu yerdaman. Men Dream bilanman. Yaxshi. Biz qoydan sakrasak ham tirik qolamizmi? Albatta, men topdim va do'stlar. Qani Dream? Va mana tirik qoldim. Endi bizga lava kerak. Bu lava ko'lini ham topdik. Mana bu yerda olmos ko'rdimmi desam, yo'q. Jon ketdi-ku. Tez yugurib turib ketsang, yugursang ketmaydi. O effektlar tugadi. Yo, qoch, qoch. Qoch o'laman. Effektlar qaytib berildi mana do'stlar. Yana tugadi. Bu nimasi endi? Night vision ham bor ekan. Ya'ni tunda ko'rish effekti bor ekan. Olmos topdim men. Yaxshi-ku. Qani nechta udacha bilan nechta beryapti? Men ham hozir olmos topishga ketdim. Hozir topdi do'stlar. Yo'q Buni do'stlar. sindirishiga gap yo'q. Bu menimcha bedrockni ham sindirib yuboradi. Balki. Sindirib ko'raymi? Qani udachon bilan ikkita olmos berdi. Yo'q do'stlar. Negadir effektlar berilmay qoldi. Menimcha uni kuchi ham ketmaydi. Cheksiz aslahalarni. Bizga suv kerak, bizga temir kerak. Okey. Kamida 3 chunki ana olish uchun, suvni olish uchun. Hozir topdi chinimanda. Menda o'zi 8 ta bo'ldi. Menda 2 ta olmos bor. Kimga beray? Ya'ni Olmos uchun. O, yo'q do'stlar, effekt qaytib berildi. Men temir topdim. Mana. Yaxshi. Shuncha temir. Yu, temirlar vashti ko'p ekan bu yerda. Bizga bo'lmayapti. Men inventorim to'ldi menimcha. Albatta juda tez kovlagani uchun to'lib qolgan bo'lishi mumkin. Dream qayerda suv bormi desam, mana shu yerda suv ko'p Yonimizda suv ekan. bor. Ko'rdim ham. Slimelar bilan bir urushib kerak. Mazaq. Do'stlar, Yo'q, inventorim to'ldi. Yonma yo'q, o'laman hozir. Yonma yo'q, o'laman. Yonma yo'q. Yo'q, mana do'stlar, qancha effekt berilganligini o'zingiz ko'rib turibsiz, juda ham ko'p berilgan. Nechta temir kerak edi? 3 ta bo'ldi, men o'zimda ham bor, bitta Menda kerak. 27 ta bo'lib ketdi temir. Yaxshi-ku. Udacha borligi uchun bizda ko'p temirlar tushyapti hamda olmos. Bitta paqir yasaymiz va olamiz. Bedrockni sindirib ko'rmoqchiman. Yerga kovlab tush. Shuni bu tezligidan bedrockni ko'rmoqchiman. Yo'q do'stlar, paqir. Yo'q, men zo'r yetib qoldim. O'sha yerdamiz biz. Ajoyibki, biz ham o'sha yerdamiz. Bedrock sindirmas ekan. Sindira olmaydimikan? Hech chiqishi yo'q. Ya, temir koni bor ekan. Yo'q do'stlar, effekt tugadi nega? Do'stlar, sizlar qayerda ko'rgansizlar g'orda ichida o'rmon, daraxtlar borligini? O'rmon emas. Yo'q do'stlar, qayerda creeper bor ekan. Orqangizda. Biroz olmadan yeb olamiz. Yetib keldim. Zo'r joy ekan. Do'stlar, qanaqa ketdik tepaga. Effekt tugab qolyapti. Zombi qishloqlar. Demak, bu yerda qishloq bor ekan yaqin atrofda. Bitta o'ldirar ekan. Ke, zo'rinki. Albatta. Yo'q do'stlar, bizga negadir effektlar o'chib qolyapti. Ya otalasanmi mana skelet senga. Do'stlar, biz buni yo'lini topishimiz kerak. Qalqonni ishlatib ko'rmadinglarmi hali? Biroz kutib turinglar do'stlar, biz muammoni hal qilamiz. Do'stlar, muammoni bartaraf qildik va endi o'yinni davom etishimiz mumkin. Bedrockni sindirdimi, Dream? Ha, sindiryapti. Yo'q, qayerdasan? Men ham oldinga ketyapman. Yo, hozir olib qolaman. Mana. Afsuski do'stlar, o'lib qoldim. Dream meni narsalarimni olib tepaga chiq. Yo, oldinga tepa chiqmayapti. Hozir. Yo, oldinga boraman hozir. Biroz do'stlar shunday bo'lib qolyapti. Bu yer rosa chiroyli joy ekan. Sizlar kelmaganlaringga afsus qilinglar. Mana. Olmoslarimiz bormidi? Albatta. Sharshayam bo'lakan. Hamma birini oldim. Yaxshi. Oldingda men shundoq qilaman. Bitta qora tuynuk otib qo'ymoqchi. Mr. Crown to'xtab tur, men seni oldingga boraman. Mana beraman. Bo'ldi, yonga oting. Mana keng, tashlayapman. Qash tashlay qol. Nima? Askasidan. Mana. Qara, qara. Desert menga bergan, Dream menga bergan yo'q. Mana. Ovqat u. Yesa bo'ladimi? Albatta. Suyak kerak. Mana do'stlar, narsalarni olyapman, kiyib olamiz. Bog'chada. Yaxshi narsamni oldim. Mana bedrock sizga. Yo, bedrockni rostdan sindira oladimikan? Ha, mana. Men shuni ko'rmoqchiman. Ajoyib-ku. Yo'q, men yo'q. Shu ko'zim cheklikka. Men yonimga kelmoqchi eding-a? Karta. Albatta, hozir boraman. Ke, yakka. Mana sindiryapman men. Yaxshi. Lazurit To'rtta bedrogim bor. Lazurit bizga kerak emas-a? Yo'q. To'rtta bedrogim bor. Hali uzoqdan yugurib kelib turib sakraymiz. Rosa Mana shu yerda chiqsa bo'larkan. Bitta chiqib ketamiz bu yerdan. Bolang bilan kelasan, ke. Men urolmayapti ular. Qalqoning borda chunki. O'g'ira, skeletni kamoni ta'sir qilmay. Kamoni ta'sir qilmay. Kim meni ustimdan bekitib ketdi? Do'stlar, oyim chaqirib qolgan edi, shunga videoni to'xtatib turdik. Va endi topishga davom etamiz. Bizga lava kerak. Qilichni esasini ko'ramiz. Yo'q, bizning qalqonimizdan hech bola o'tmaydi ekan. Zombilar ham urolmayapti. Ot, ana ot. Yo'q do'stlar, nima qayerdan effekt berdi? Ular bir-biri bilan urushib ketyapti. Urushadi-da. Skelet bilan zombi urushgani kim yutar ekan? Yo'q do'stlar, nega mendan o'tyapti? Zombi yutdi. Ke, urushasan men bilan? Men tepib o'chib ketdi. Do'stlar, mendagi effektlar negadir kelmayapti. Mana keldi endi. Va yana yo'qoldi. Nega bunday bo'lyapti ekan? Mana bu yerda olmos bor. Sen men yoniga kelyapsanmi? Yo'q, bora olmayman hozir. Sulaymon bor ekan bitta. Ke, seni ham o'layotgan kuning. Ma. Do'stlar, bolachalar ham bor ekan. Do'stlar, bu juda ham ajoyib ekan. Do'stimni oldimga chaqirib olmasam bo'lmayapti. Hozir chaqiramiz. Va mana Mr. Crown kela qol. Yo'q, chiroyli, yo'q, yo'q, kimdir ko'rib ketganga o'xshaydi. Albatta. Redstone bor ekan bu yerda. Redstone'ga tegmay qo'yadi. Sen uryapti. Negadir menga effektlar bermayapti. Meni uryapti. Nega bunday bo'lyapti ekan? Kel, kirib kelsin, kela qol. Ma. Lekin bittada o'ldiryapti. Qilich zo'r ekan. Boltani ham moblarda sinab ko'rish kerak. Bolta hech balo qilmaydi moblarda. Haligi boltani kutayotgandim. Bitta ursammi jinni sindirib yuboradi. Bitta changni yo'q qiladiganmi? To'xta, men o'rinchakni menga olib qo'y. Nega do'stlar qalqonni o'tib ketyapti hamma narsa? U bachkana qilacak. Do'stlar, bizga lavali ko'l kerak. Yo'q, bu yerda moblar. Yo'q do'stlar, bizga lavali ko'l kerak deyapman. Lavali ko'l nima? Bu lavani oqqani xolos. Bu bo'lmaymi? Balki hozir sinab ko'ramiz. Men seni himoya qilib turaman, orqangdan kelayotgan dumlarni yo'q qilib turaman. Yaxshi bo'lardi lekin. Lava menimcha ta'sir qilsa kerak-a? Albatta, chunki effekti yo'q. Lekin sehrlangan oltin olmani yeb chiqsang, hech balo bo'lmaydi. Mana bu yerda skelet. Hech balo. Mana bitta zombi. Nima urushmoqchimisan? Kel. Qo'rqib qochib ketdi-ku. Infinity attagim bor, kel. Nima ekan? Men o'qchi bor. Yo'q do'stlar. Negadir bo'lmadi. Lavali ko'l kerak. Sen nega o'zingni kattaga ko'taryapsan, ha? Zombi vachcha, kel. Ma. Kamon olish kerak, uzoqdan qoqqani. Kamon ishlamayapti-yu. Yo'q do'stlar, bizga lavali ko'l kerak. Do'stlar, bizga lavali ko'l kerak bo'ladi. Qidiramiz, qayerlarda bor ekan. Creeper, seni endi bittada o'ldiraman. Do'stlar, qani olg'a topishga harakat qilamiz. Qayerda lava bor ekan do'stlar? Bizga ko'mir kerak emas a? Nega? Yo'q do'stlar. Effekt hozirgina bor edi, yana yo'q bo'lib qoldi. Tasholmasin. Yo'q, o'zing bilasan. Bu yerda mob ko'pligini qarang do'stlar. Hammasini yo'q qilaman. Bittadan kelaver. Bizga lava 3ta blokka saylab chiqib ketar ekan u. Effekt berilsami? Albatta. Negadir menga effekti berilmayapti. Bu mana berdi. Tez yursang beradi. Ketdik do'stlar. Do'stlar, davom etamiz. O'shasanmi? Qani do'stlar? Qora tuynuk ishlab ko'raylikchi. Yo'q, bu yerda. Yo'q do'stlar, qora tuynuk ishlab ketdi. Bu yerda kimdir kamonda otdi menimcha. Creeper o'zidan o'zi qandaydir qizil narsani o'lib ketdi. Yo'q do'stlar. Mr. Crow, men yangicha kovlash usulini o'ylab topdim. Men baribir zo'rman. Men qilichni o'rniga belkurakda o'g'ibman. Kel. Men qora tuynukni bitta otaman men ham. Sizlardan faqat uzoqroqqa ot Mr. Crow. Yaqiningga otsang o'zingni ham tortib ketib o'ldiradi. Otish kerakmi? Uzoqqa ot. Men senga nima dedim, Mr. Crow? Uzoqqa otdim-ku. Meni ham tortib ketdi o'ziga. Uzr. Tugaydi hozir. Oltin olmang deya. Bo'ldi. Yo do'stlar. Ko'mug'lar yo'qlar, bu qirib yubordi-yu. Oltin bor ekan. Oltinni olib olamiz. Bu kirka vasi zo'r kirka ekan. Albatta. Ko'paytirib berar ekan. Udachasi borda, shuning uchun ko'paytirib beradi. Mr. Crow seni ataylab qilmoqchi emas edim. Nima qilding? Yo'q do'stlar, buni modda bir yaxshi tomoni bor. Agar do'stingizni bexos urib yuborsangiz, qilich do'stingizni o'ldirmaydi ekan. Wow, qani sen ham to'p ko'ring. Bemalol. Yo'q, cannot player cannot kill it bo'ladi. Albatta. Meni olasini uja. Qayerda u? Ana bu tepada olmos bor ekan, Mr. Crow. Sayrab turib uraman hozir. Ola olmaysan. Javobmi? Javob. Qara, bunday yo'l bilan olsam sen. Olib olaver. Men lavali ko'l qidiryapman. Qarangni topdim. Unda bo'lmadi-da. Yo'q, bitta blokdan ikkita olmos tushishni qayerda ko'rmaysizlar. Faqat bizni o'yinda. Mana bu yerga tushamiz. Darajalarni terib olaman. Daraja nechi? 9. 8. Yo'q do'stlar, lavali ko'l topdik. Mr. Crow oldimga kel. Tez yuguramiz do'stlar, uning yoniga borish uchun. Oltin bor ekan, bitta olay. Yo'q, shart emas. Voo, tezlikni qara, zombilar ham yetolmaydi menga. Suv ham bor ekan. Qanasan? Shu yerdaman. Suv yoningda suv chiqadimi? Albatta, shunday pastroqqa tush, pastlik tarafga. Hozir hamma joyda bo'playman. Faqat qora tuynuk otma. Kirkada bo'playman. Va bizda nechta bor ekan? 3 ta bo'ldi. Qora tuynuk ko'p joylarda ham, bloklarda ham yemir boradi. Albatta. Men zombi o'layapman. O'ldirib yuboraman hozir bu o'layishidan. Suvga tiqilib qoldik. Pis zombi ekan. Yo'q do'stlar, tepaga chiqishimiz kerak biz. Hozir boplayman. Bizda 10 ta, 9 ta bor. Obsidian. Qora tuynuk otdim. Yaxshi-ku. Yo'q, qo'yardi-yu. Yo'q, olmos. Voy, qora tuynuk foydasi bo'ldi mana. Olmosni olib berdi menga qora tuynuk. Yaxshi-ku. Mana bu yerda obsidianlarni olib olamiz do'stlar. Qani olsam bo'ladi olmos tepada ekan. Olmos shart emasmi? Olmos olmay qo'y, olaverma, olmay qo'yaver. Qora tuynuk otim deb ketyapti. Qayerga? Hamma joyga. Yo do'stlar, men olmos topib oldim. Obsidian ko'rayotgandim lekin. Yo do'stlar, bir dona blokdan qancha olmos tushdi? Buni qayerda ko'rishingiz mumkin? Menda o'zimda ham biroz bor edi. Yo do'stlar, 10 tadan ko'p tushdi. Yo'q. Men ham olmosni ko'raychi, men ham qiziqdim. U tepada yo'q, kerak emas. Do'stlar, bizga yana biroz kerak. Shuning uchun kovlab olamiz. Yo'q, bedro'ni sindirar ekan. Ehtiyot bo'l, cheksizlikka tushib ketma. Sindirmayman. Bitta sindir lekin. Albatta sindira olar ekan. Temirdan qarang, temirdan foydalanadi. Nechta temir tushar ekan bitta urushda? Bitta urushda nechta temir? 1, 2, 3, 4 ta temir tushdi. Ajoyib-ku. Bu bekorga cheksizlik aslahasi deyilmagan. Men temirlarni nechta? 34 ta o'tib temirlarim. Bizga obsidian kerak do'stlar. Voy, voy. Nazrulita mashhur berdi. Hozir sanayman. Olmasdan turib sanayman. 1, 2, 3, 4, 5, 6 ta, 7 ta. 8 ta beribdi Lazuli. Yaxshi. O, qani suvga o'xshagan o't nima u? Suvga o'xshagan o't? Ne bor ekan uni? A, umi oddiy ko'klab qolar, ko'klamagan. O'lasan. Skelet miya. Yo'q. Do'stlar, e'tibor bermasa ketamiz. Mr. Crow shundoqqina pasingdaman men. Hozir ko'rasan, urushni ko'rsataman senga. Mr. Crown qayerdasan? Men pastda uryapti. Kim uryapti? Zombi. Hozir yo'q qilaman. Ustoz o'ldirib bo'ldingmi? Kitobchi kerak emas. Mr. Crown bizga gravel kerak. Temiring bormi? Temir 34 ta bor deyapti. Ajoyib-ku, eritulardi axir. Pechkam yo'q, qayerda eritaman? Crafting table'ing bormi? 44 ta bor edi do'stlar bizda. Men senga tashlab beraman. Va deyarli bir stak olmosimiz bor menda. To'xta, men temirlar beraman senga. Mayli, o'zing tutib olaversin. Ay, qo'rqib edim. Yo'q do'stlar, temir tushdi bizga. Aynan pishirilgani kerak edi. Ket qora tuynuk. Yo'q, nega otding? Ha. Tepamizda mana men hali qora tuynuk taqilgan olmoslarim turibdi tepada. Yaxshi. Ha, bo'ldi, qora tuynuk o'tib ketdi. Yo'q, qora tuynuk mana bu yer tomondan ekan. Mana to'rda ekan. Yo'q, bu yerda qara chiroyligini. Biz go'zal joylar topib olyapmiz. Yo'q. Qoch Mr. Crown. Birdaniga portlatib olyapti. Skeletlarmi bor, to'xta, qo'yarmisan, g'ilay. Bizga gravel kerak. Mana gravel ham topildi do'stlar. Yo'q, o'rta kimnidir pechkasi bilan. Iya, biz yana qaytib kelibmiz-ku o'sha joyimizga. Yaxshi-ku. Ha, mayli. Ketdik o'sha. Yo, hozircha kerak emas, biz hozir parta turib ketamiz. Bizga flint kerak. Ne temir bor. Yo, 3 ta tushibdi, men qaramabman ham. Flintmi? Albatta. Do'stlar, kerakli narsalarni lavaga tashlab bitta otyapman. Men tomonga otma, Mr. Crown. Ay, senga otmayman. Ana. Narsalarni tashlab yuboramiz. Qora tuynuk ko'rinishi ajoyib ekan. Kattalashar Albatta. Kishiklashib turib portlaydi ekan. Portladi. G'or hosil bo'ldi. Agar ko'pgina mo'g'lar agar bizga to'sqinlik qilayotgan bo'lsa, bitta qora tuynuk otamiz va hal qilamiz. Mr. Crown, atga ketishga tayyormisan? Albatta. Qani bo'lmasam portalni quramiz. Oldimga kela qol. Da ikkita do'stlar, mana bu yerga. Qayerdasan? Shundoq qilib pastga. 1, 2, 3. 1, 8 2, 3. Do'stlar, portalimiz tayyor. Endi uni yoqamiz. Chacha. Ketdi. Qani endi olg'a. Yo'q, portal tezligimiz kuchliligi uchun portaldan o'ta olmayapti. Do'stlar, mana adga ham yetib keldik. Endi bizga PlayStation va Endermanlarning Ender ko'zlari kerak. Blaze'larni bittada yo'q qo'ysak kerak. Albatta. Yetgancha meni kamonim bor edi. Yaxshi-ku. Ishlatmabman. Qayta paydo bo'ldi. Yo'q do'stlar, biz qayerdan oraliqqa paydo bo'libmiz. Tota, meni zo'r fikr bor. Sen orqaroqda tur. O, fikring menga yoqdi. Nima o'tmayapti? Kela qol, Mr. Crow, men o'zim o'tay. Men uchun Nezerda qora tuni ishlamaydi. O'tmayapti. Lekin rostdan otilmayapti. Men hech qisi yo'q, biz portalni buzib olamiz, Mr. Crow. Do'stlar, portalni oldik. Mr. Crowndan kechirasizlar do'stlar. Uning oyisi chaqirib qolganligi uchun o'yinni tark etdi. Dream esa hozir biroz suzib qaytib keladi. Ularni esa biz yo'q qilamiz. Biz juda pastdan qurilib paydo bo'libmiz do'stlar. Yuqoriga chiqish kerak. Qani rostdan bedrock sindira oladimikan? Albatta. Juda pastligini emas, tepalarni sindira olar ekan. Mayli. Instagram, sen bilan birga video olganimiz uchun katta rahmat. Xayr. Instagram o'yinni tark etdi, do'stlar. Afsusdaman. Endi esa biz tepaga chiqishimiz kerak. Biroz o'yinda qatishlar bo'lyapti do'stlar. Uzr so'rayman. Davom etamiz. Hop do'stlar, teparoqqa chiqishimiz kerak. Mana Dreamga qaytib keldi. Sizlardan oldin qo'rqardim, endi esa hech qachon qo'rqmayman. Yo do'stlar. Yo'q do'stlar, mana Dream oldimizga qaytib keldi. Yuqoriga chiqishimiz kerak biz do'stlar. Hamma yerni vayron qilib tashlaymiz. Qani do'stlar, olg'a. Qachon biz chiqamiz ekan u yerga? Men kovlay. Kovlayver. Va mana chiqib ham oldik do'stlar. To'ppa-to'g'ri. Endi esa biz nima topishimiz kerak edi? Blaze Fortress. Ha, albatta Fortress topmoqchi edik biz. Blaze'larning yashaydigan joyi. Albatta. Qoch, o'ldirar ekan. Bu yerga chiqib olamiz va endi yo'ldan ketamiz, davom etamiz. Effekt qaytib berildi va do'stlar yana yo'qotdik. Sal qolsa o'lib qolardim do'stlar. Ey, o'laman hozir. Endi yo'limizni davom etamiz. Mana bu yerda Asherlarda savdolashmaymizmi? Oltinimiz yo'q-ku. Sizlar bu yoqqa kelinglar. Qo'limga qarshi Oltin olmasang bo'ladi. Ketyapti-da. Qayerdasan? Kela qol. Aka, tegishma. Nima? Ana brashkachalarni ham olib borishim. Albatta. Do'stlar, endi Fortressni topish juda ham uzoq vaqt oladi. Shuning uchun biz uni topganimizdan keyin videoni davom ettiramiz. Shuning uchun hozirgina videoni to'xtatib turamiz. Katta gapiryapsan. Mana Fortressga ham kelib oldik, endi esa davom etamiz. Blaze Road'dan berilyaptimi? Ha, mana bir dona berilibdi. Yaxshi. Nima bo'lyapti? O'tirasanlarmi? Baki? Yo, tushib ketdim do'stlar. 90 ham jo'q, 1000 ham jo'q. Endi esa bizga Blaze'larning spamneri kerak. Mana meni yonimda turibdi-ku. Qayerda turibdi? Mana meni oldimda. O, assalomu alaykum. O, vizorlar ham kelib tushyapti. Do'stlar, Blaze Road otishyapti. Ko'rdingiz qayerda ekan u? Yordam beringlar, hozir men o'laman. O, mana Blaze Road. Menda ham bitta bor. Tezlik juda ham kattaligi uchun o'yin biroz qachyapti do'stlar. Qilichda uramiz. Qoch, qoch. Qochlaring, ketib olay. Ketib olay masjidlardan. Bu yoqqa kel. Afsuski urolmadik. Yordam. Yo'q, do'stlar, pastga tushibdi. Yordam. Oltin olmayish kerak. Vizorda ham urib olsak-chi. Afsuski qiynalamiz. Axir bizda sharkness 5 bor-ku. O, hech balo qilib bera olmaydi. Bitta ursak vizor yo'q. Tamom. Effekt har doim ham berilmaydi. Shuning uchun endi Dragon yaxshi. Endi menlar qirilib ketgan bu dunyoda. Nimaga? Yo'q, hech qayerda. Butun qalam buzib tashlaydi. Buzib tashlaydi. Spamnerlarda ehtiyot bo'l. Yo'q do'stlar, negadir qirilib ketgan. Menda bir stak olmos bo'ldi do'stlar. Yo, tushib ketishimga biroz qoldi desam, tushib ketsam yaxshi bo'lardi. Bu yoqqa kel. Men to'p bo'shashlar prosta pakanman. Men. Bitta urishni ijramiz, paki. Blazerdan 4 ta bo'ldi, bizga juda kam, ko'proq kerak do'stlar. Menda ham bitta bor. Yaxshi. O'ldirib qo'ydim endi. Deyishdi. Oltin olmadan yeb olamiz. Bitta chelsak o'ladi-ku hamma. Sen o kimga katta ketyapsan? Sanchi. O, ana. Kim topildi? Effektlar. Blazerdan hali hech narsa topganim yo'q. Men tomonda Ender Dragon bor. Endermenlar bor. Shu yerda emas, shu yerda. Shu yerda deyapman-ku. Ana. Bo'yga kesin. Menga yordam ber, Dream. Ana topdim. Narigi tomonda. Ana ko'rdim. Ana brashga. Shundoq tepalarimizda yuribdi. Ay. Teleport qildi, ha. Yo'qotib qo'ydim uni. Yo'q. Voy, o'laman. Qocha qolmay, seni himoya qilaman. Nima ekan? Bizda 7 ta bor ekan. Yana bizga 3 ta kerak. Endi 5 ta bo'ldi. Nima bo'ldi? Blaze rod. Bu yerga ber axir menga. Mana orqangdaman. Bera qol. Mana do'st 12 ta bo'libdi. Endi esa endermenlarni o'ldirishga olg'a. Vizor ashamga deyapti mana shu qorong'icha. Oh, oh. Yo. Birortasida ham cherik tushmadi ya. Vizor tapasmi? Tutib qo'yaymi hozir boshqa? Mana bu yerda spamner ham bor ekan ha. Endi men. Yura qol. Dream senga topishga yordam beraman. Qirilib ketdi. Javvob teskari. Qora tunni yotsa ketdik bo'ladi. O tunda. Kirka bitta o'ldirma ekan. Udachasi bor edi. Kirkada faqat udacha bor. Qora tuynuk. Yo'q. Effektlar ham endi qulayotgan paytimda ishlardi, yaxshi. Qora tuynuk ot bo'lmayapti. Ana endi men yuribdi tepada. Enderman qayerda yuribdi? Shu atrofda ovoz eshitilyapti. Wizard cherry tushdi. Nechta? Bitta. Bittada qanday omad? Udacha menda looting ishlayapti shekilli. Uda looting bor. Qani? O. Tushdi. Qani? Eshitdik. Do'stlar. Yo'q. Yaxshi, effekt ishlab qoldi. Mayli do'stlar, endermenlarni topganimizdan keyin ham sizlar bilan endi videoda davom etamiz. Sababi endermenlar hech qayerda chiqmayapti. Juda ko'p vaqt izladik. Endi esa endermenlarni ender ko'zlarini olganimizdan keyin videoni davom ettiramiz. Eh do'stlar. Do'stlar, men shuncha qo'ydimda atiga 13 tagina uy topdim xolos. Dream, sen qancha topding? 12 ta. Yaxshi, demak ketdik. Portal mening oldimga kel, men portal quryapman. Ay, ikkita blazer o'tgan vaqtda. Qanday shular oltin qilich bilan ko'p jonoladi ya. Qayerda u portal? Nikim ko'rinyaptimi? Yo'q. Wizard yana bitta. Oldimga kelib qo'yag'a tez-tez xullas. Mana buni qarang, kichkinagina portal qurdim xolos. Endi esa Dream kelsa bo'ldi. Mana Dream o'zi ham keldi. Ha, nima? Kichkina xolos. Do'stlar, mana oddiy olamga ham ketyapmiz. Endi esa Stronghold topsak bo'ldi. Bu endi Dragonning portali turgan joy. Shunday deb ataladi. Xo'p, do'stlar, davom etamiz. Do'stlar, agar video shu yergacha kelgan bo'lsangiz, kanalga obuna bo'lib, videoga like bosishni unutmang. Naqd shet kerak edi. Yo'q do'stlar, yana bu yerda olmos ko'rib qoldim. Qanchalik omadmi? Bitta ham emas, ikkita ekan. Yo'q, to'rtta ekan. Hozir bormi ekan bir-birimizda? Hali endi bildingmi? Qora tuyni yotaman shuning uchun. Nima qilding? Qora tuyni. Oltin olmang, oltin olmang. Aha, men do'stlar, men omadim bor. Bloklarda ostida edi. Mehe. Men qochib qoldim. Endi tepaga qurib buzib chiqamiz tepaga. Dream, sen menga ajoyib g'oya berding. Qora tuynuk? Nega qora tuynuk ishlamayapti do'stlar? Qattiq bosing. Ana endi ishladi. Miyotimi? Uchiradi ham yerga oladi. Nima uchiryapti? Yana bitta otaman. Yo'q do'stlar, otma. Nimaga? Jonim kam qoldi. Nechta? To'la. Yaxshi, oddiy holat. O'zimiz ko'rib chiqamiz, ming marta yaxshi. Qani do'stlar, ketdik. Nima qilganing bu? Dream. Yomroq qo'y. Dream. Nima qilganing bu? Yo'l ko'ryapman. Yo'l chiqmaydi axir. Senga nima deyapman? Dream, o'zingni bos. Yo'q. Yer qo'llanmaguncha qo'ymayman. Sen shunchaki vaqt ko'p olyapsan. Yo'q, men tepada boraman, nesiga? Dream, sen meni juda ham pastga tushirib yubording. Boshqa otma. O'zim uchun qildim buni. Chunki men yerda tepaga qo'nish uchun qildim buni. Do'stlar, buni modda qaytarib o'taman. Buni siz Telegram kanalimda topishingiz mumkin. Chunki bu tepaga uloqtiradi. Mendan suv chiqdi. Tepaga shu okeandan chiqibmiz. Yaxshi. Sen boshqa okean emas ekan. Nima qilay? Endi desert Dream. Yo'q, xo'p do'stlar, effekt ana tugamaydik ham bo'lib qoldi. Menda ham suv chiqdi do'stlar. Tepaga chiqamiz. Qanday suvni ichidan tezga ulayapti? Endi bu cheksizlik aslahalari. Dream, boshing ishlamaydi-da. Men suvni eshitib ketyapti. Oq qora tuynuk otaman. Dream, nima qilyapsan? Qora tuynuk otaman aka. Karter. Meni blokimni sindirma. Nima? Suv ko'radi. Nima? Yo'q do'stlar, ketdik. Albatta seni aybing. Men topdim yo'lda. Delfin. Do'stlar, mana chiqib ham oldik. Okean o'rtasida bizga balo bormi? Albatta balo bor. Kimni topdim? Nima qilay? Delfin, o'zingni haddingni bil. Bitta ursam o'lasan. Qayoqlarga ketasan? Kim uryapti meni do'stlar? Haldan bir hisobga tegib yubordi. Sen biling, bu yerga kel. Do'stlar, tepaga chiqishimiz kerak. Oh, yaqindamiz ekan. Xazina xaritasi. Yaxshi, xazinani topaver. Men esa Stronghold topaman. Yo'q, do'stlar, kerakli narsalar bilan inventarим to'lib ketibdi-yu. Tashlab yuboramiz do'stlar. Birozgina bloklar olib qolamiz. Bular tashlab yuboramiz. Juda ham kerakli narsalar ko'payib ketibdi. Xo'p, do'stlar, yaxshi. Bularni tepaga olib qo'yamiz endi. Endi esa bizga oka enderlar kerak. O'zbekchasiga nima bo'lishini bilmadim do'stlar. Kim nima qilyapti do'stlar meni? Xazinani topdim. Shu. Yo'q, do'stlar, qani yerga tushsa nima bo'lar ekan? Meni ham tortib ketdi. Endi o'z joyimizga suzib boramiz. Xo'p, do'stlar. Yana kerak narsalarni olib oldim, tashlab yuboramiz. Dream, o'zingni endermenlar, ender ko'zlaringni tashlab ketmabsan menga. Xo'p, do'stlar, endi qayerda ekan u? Va bu tomonda qani alg'a? Yo'q, do'stlar, uni olishimiz kerak, sababi bizga kerak har bittasi. Qani endi olg'a? Uni tez orada topamiz deb o'ylayman. Sizga u yerda qidirishimiz qiziq emas deb o'ylayman. Shuning uchun videoni to'xtatib turib, o'sha yerga borganimizda videoni davom ettiraman, do'stlar. Do'stlar, mana topib ham oldik. Bu yerda men deyarli yarmini qo'yib qo'ydim. Endi esa davom qolganlarni ham qo'yamiz. Dream kela qolsin, unga men oxirgi imkoniyatni beraman. Dream bo'la qol tez-tez. Xo'p, do'stlar, u kelguncha biroz sho'xlik qilamiz. Sho'xlik qilamiz? Nima degan gap? Ma, Dream, senga oxirgi ko'zni beraman. Faqat men siz yoqqa yuraman. Mana bu yer pastda. Bunisi nima desa bo'ladi? Bloklarni hammasini olib ketdim, to'g'ri? Yaxshi. Men ham bir ikkita narsalar tashlab yuboray. Yaxshi, boshladim. To'xta. Piyoralarni menga yarim tasha. Tashadim. To'xta. Boshlay qol. Va mana do'stlar, qani olg'a. Va kamba uchun. Olg'a. Qayerda paydo bo'ldik, do'stlar? Biz checkpoint qo'yib qo'ymabmiz-ku. Yutamiz o'lmasdan. Mayli. Biz chesli aslahadamiz, shuni o'ylang. Effekt har doim ham beravermaydi-da, shuning uchun. Ha, bemalol mana Enderman deb turishyapmiz. Ender Dragon deb turishyapmizmi? Qani Ender Dragon kela qol bu yerga. Qani xurram. Kimdan? Baki. Do'stlar, qani Endermanning ham javob. Bu Enderman. Yo! Dream, nima qilganing bu? Men jazamani o'zi kelib urildi. Men jazamadim bunga. Do'stlar, mana biz videoda g'alaba qozondik. Kimga qaradim? Tushib ketdi. Hech qisi yo'q. Oldinga kelib qoldi. O'qib olaman. Do'stlar, mana biz 38-level bo'ldik. Men ham 38man. Demak, sen yarmini olibsan. 55 man ekan. Do'stlar, bir daqiqa. 55 man dadam. Do'stlar, mana sizlar bilan men Carter Minecraft va Dream bo'ldi. Sizdan uzr so'rayman, sababi Mr. Crown ishi chiqib qolganligi uchun ketdi. Shuninga u siz Ender Dragonda mag'lub etdik. Shunga qaramasdan, ko'rib turganingizdek men Ender Dragon'ni olib kelayotganimda Dream qilichi bilan tegan edi, u o'lib qoldi. Shuning uchun bu safargi videoda Ender Dragon'da Dream o'zi yo'q qildi. Endi esa keyingi videolar ko'rishguncha xayr deb qolaman. Ko'rishguncha. Unga ataylab yotoq olib keldim. Qochib olasan.